hikaye aytib bermoqchi edim. Bu hikaye bir sichqon haqida. Bir sichqon bor ekan, o'rmonda faqat dumini tikka qilib chopib yurar ekan bu yoqdan bu yoqqa. Har doim dumi tik holatda bo'lar ekan. Uni ziyoni tegmagan nima qolmabdi? Biror bir hayvon qolmabdi o'rmonda. Kimnidir uyini kemirib ketibdi, kimnidir taomini yeb ketar ekan. Xullas bir shaklda hammaga ziyoni tegar ekan-da uni. Keyin sher bir kuni hayvonlarni to'plabdi va debdiki, do'stlar, bu dumini tikka ko'tarib yuradigan sichqondan ziyon ko'rmagan hech kim qolmadi. Endi bir ish qilaylikda uni bir shaklda jazolaylik. Desa mushuk aytibdiki, podshohim, ruxsat bersangiz biz sichqon bilan azaliy dushmanmiz. Agar ruxsat bersangiz, o'zim uni bir shaklda jazosini bersam. Ya'ni shu jazo qismini menga bering, alamimdan chiqaman deb ruxsat so'rabdi. Sher ruxsat beribdi, mushuk sichqonni qidirishga tushibdi. Daraxtlarning tagini, butalarning tagini, kovoklarni har joyini qidiribdi. Qarasa bir daraxtning orqa tomonida tik turgan dumni ko'ribdi. Demak, dum tik turibdimi? U yerda sichqon bor. Sekin poyla boribdi. Shunday ushlayman desa, sichqon ko'rib qolib qochibdi. Sichqon qochibdi, mushuk quvibdi, sichqon qochibdi, mushuk quvibdi. Rosa xalloslab quvlashmoqcha o'ynashibdi-da, keyin o'rmonlarning o'rtasida bir tekisliklar ham bo'ladi. Bir tekislik chiqib qopti. Sichqon qarasa, tekislikda bir sigir o'tlab yuribdi. Sigirni yoniga xalloslab boribdi-da, "Ey sigir, sigir, menga yordam bermasang bo'lmaydi. Mushuk meni yeb qo'yadi. Nimadir bo'lgan shekilli meni quvyapti." Desa sigir aytibdiki, "Nega men senga yordam berishim kerak? Sen menga ham ziyon bergansan-ku. Qanday qilib sen menga yomonlik qilasan-u? Men senga yaxshilik qilishim kerak." debdi-da. Sichqon aytibdi, "Qasam ichaman. Qasam ichaman, boshqa hech qachon senga va seni avlodlaringga hech bir shaklda ziyon yetkazmayman. Men shu mushukdan qutqarsang bo'ldi. Nima desang qilaman, bir umr xizmatingni qilaman," debdi-da. Endi biroz bu qismi nimaroq bo'lishi mumkin, lekin baribir aytamiz. O'shanda sigir aytibdi, "Orqa tomonimga o't," debdi. Orqa tarafiga o'tgandan keyin sigir sichqonni ustiga axlatini tushiribdi-da. Siz meni tushundingiz. Keyin mushuk yetib kelib qopti bu payt. Mushuk yetib kelib sigirdan so'rabdi, "Shu yerda bir dumini ko'tarib yuradigan sichqon o'tib ketmadimi? Men uni qidiryapman, jazolashim kerak," debdi-da. Sigir, "Yo'q, men uni ko'rmadim, unaqa nima o'tmadi," deb tan olmabdi ko'rganini va bekitib qo'yganini, axlatini ichiga bekitib qo'yganini tan olmabdi. Mushuk atrofni qarasa, axlatni ichidan bir dum chiqib turgan ekan. Dum chiqib turgan ekan. Bilibdiki, sichqon u axlatni ichida. Darrov olib, u sichqonni o'ldirgan ekan. Bu ma'naviy masnaviyda keladi, Rumiy hazratlarining ma'naviy masnaviysida keladi bu hikoya. Endi bu hikoyadan 3 hissa chiqarish mumkin. Biz atrofimizdagi odamlarga baho berishga har doim shoshamiz. Hozirgi hissalar balki fikr bildirishga shoshmasligimizga da'vat bo'lsa ajabmas. Birinchisi chiqariladigan hissa shuki, sizga har axlat otgan ham dushman emasdir. Sigir sichqonni ustiga axlatini tasharkan unga yomonlik qilishmasdi niyati, to'g'rimi? Demak, har axlat otgan dushman emasdir. Ikkinchi chiqariladigan hissa, har axlatdan chiqargan do'st emasdir. Mushuk sichqonni axlatni ichidan chiqardi, ammo niyati unga yaxshilik qilishmasdi.
niyeti onu öldürüşüdü. Bu ikinci hissa. Endi üçüncüsü, o'zing axlatni ichida ekansan, nima qilasan dumingni ko'tarib? Ya'ni bizda bir muammo bor ekan, bir kamchiligimiz bor ekan, hayotda qilayotgan xatolarimiz bor ekan, ha? Kamchiliklarimiz bor ekan. Nima qilamiz ko'krak kerib? Nima qilamiz ovozimizni balandroq ko'tarib? Nima qilamiz boshqalardan o'zimizni ustunroq qilib va yana nima qilamiz boshqalarga nima qilib ziyon berib? Bu hikoyadan chiqadigan 3 hissa mana shu. Yana bir bor eslab o'tamiz. Har axlat otgan dushman emasdir. Birinchisi, har axlatdan chiqargan do'st emasdir. Ikkinchisi, uchinchisi, axlatni ichida ekansan, nega dumingni ko'tarib yuribsan? Hammamizda ham o'zimizda kamchiliklar bor, muammolar bor. Inson har narsadan oldin shug'ullanishi, tuzatish kerak bo'lgan narsa uni o'zidir. O'zini tuzatish kerak. Masalan, deylik, sizni ustingizdagi libosingiz sizga 1-2 bo'y katta. Yoki oyog'ingizdagi oyoq kiyimingiz oyoq 40 bo'lsa, masalan, deylik, 43 razmerdagi oyoq kiyimni kiysangiz, o'zingizni noqulay his qilasiz. Nega? Chunki u oyog'ingizga katta. Nega? Chunki bu ko'ylakni sizni razmeringiz emasligini siz juda yaxshi bilasiz. Buni atrofdagilar hech qachon sezmasligi mumkin. Buni siz o'zingiz juda ham yaxshi sezasiz. Va mana shu noqulaylik sizni har doim bezovta qiladi. Shuning uchun har doim inson o'zini bo'yiga mosini, oyog'iga mosini olib kiyadiki, bu noqulaylik bo'lmasligi uchun. Hayotda ham xuddi shunday. Biz o'zimiz oid bo'lmagan joyga, o'zimiz mansub bo'lmagan joyga va yoki o'zimiz loyiq bo'lmagan joyga harakat qilar ekanmiz. Bunday noqulayliklar bizga tinchlik bermaydi. Inson eng avvalo o'zini darajasini anglashi kerak bo'ladi. Boshqalar biz har doim boshqalarning darajasini bilan qiziqamizda, uni unday, buni bunday deymiz. O'zimiz esimizdan chiqib qolamiz. Qilishimiz kerak bo'lgan ish boshqalar emas. Tinch qo'yaylik ularni. Qilishimiz kerak bo'lgan ish o'zimiz. Kurashadigan yagona odam o'zimiz. Kimnidir yoqasidan ushlash kerak bo'lsa, u bizmiz. O'zini yoqasidan ushlamay, boshqalarning yoqasiga qo'l uzatayotgan odam noxolis odamdir.